Voy onasini emsin buzovutni. Shu maydalashsang ham qursin, boshqasi ham qursin. Hurmatli obunachilarimiz, Cobalt mashinada eng kerakli bo'lgan narsa, bilasizlar, salondan chiqarganlaringizdan keyin salonni ichi haftani ichida sasib ketadi. Sababi yog'ingarchilik havo, мойка da mashina ichiga suv kiradi. Biza uni oldini olish uchun mashinani полностью tallaqatamiz. Pol qismida Nike do'shik bo'lsa ko'rishingiz mumkin, ko'cha ko'rinib turibdi. Shularni germetiklab, rezinalarni o'zini o'rniga germetik urib beramiz. Shundan keyin, xudo xohlasa, mashina ichiga suv kirmaydigan bo'ladi. Hozir ham Cobalt mashina olib qolamiz. Rul chexollar, чехол lari, salon laminatsiyalari, torpeda чехол larni qo'yib berish uchun. Xudo xohlasa, bitgandan keyin to'liq обзор ni, narx navolarni aytib o'taman. Mocha, joint tush kizabyapti. Xizmatlar bo'yicha bemalol aloqa chiqarasizlar. Ko'rgan.